Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan Lochimbek Abduhasimov. Bu darsimiz kvadratlar ayirmasi mavzusida bo'ladi. Kvadratlar ayirmasi. A kvadrat minus b kvadrat teng bo'lar ekan, a minus b, a plus b degan ikkita qavslarni bir-biriga ko'paytmasligi yoki xuddi shuning teskarisi, ikkita bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan, ya'ni a minus b va a plus b ko'rinishida bo'lgan ikkita qavsni ko'paytmasi kvadratlar ayirmasiga teng bo'lar ekan. O'sha sonlarning kvadratlari ayirmasiga teng bo'lar ekan. A kvadrat minus b kvadratga. Mana shu formuladan foydalangan holda mana shu kvadratlar ayirmasi mavzusiga taalluqli istalgan misollarimizni ishlashimiz mumkin bo'ladi. Masalan, birinchi misoldan boshladik. X minus y, x plus y. Bu yerda a bilan b larning o'rnida x bilan y turibdi. Demak, formula bo'yicha bu teng bo'ladi bizda x kvadrat minus y kvadratga. X kvadrat minus y kvadratga teng bo'lar ekan. Keyingisida b minus a, demak b kvadrat minus a kvadratga teng bo'ladi. Keyingisida x minus 3, x plus 3. Demak x kvadrat minus 3 ning kvadratiga teng bo'lar ekan. Endi 3 ning kvadratini hisoblab qo'yamiz. X kvadrat minus 9 ga teng bo'lar ekan. Keyingi misolimizda 4-chi misol. 2x minus 1, 2x plus 1. Demak a bilan b larning o'rnida 2x bilan 1 turibdi. Demak bu formula bo'yicha o'rniga qo'yamiz. 2x ning kvadrati minus 1, ya'ni 4x kvadrat minus 1 ga teng bo'lar ekan. Keyingisida endi o'rni almashib qolgan. O'rni to'g'rilab yozamiz demak. Yig'inida o'rni almashtirish mumkin. Birinchi qavs o'zi turaveradi. Ikkinchi qavsdagi hadlarimizni o'rni almashtiramiz. N minus 3m ko'paytirilgan n plus 3m. Demak mana buni o'rni almashtirdik n plus 3m ga. Chunki yig'inida o'rni almashtirish teng. Ana endi formulaga to'g'ri kelib qoldi. 2 bo'lib qoldi mana bu yerda. 2 emas n. N minus 3m n plus 3m. Ko'paytirganimizda bu n kvadrat minus 3m ning kvadrati 9 m kvadratga teng bo'lar ekan. Keyingi misolimizda 8s plus 9d. 9d minus 8s ekan. Faqat yig'inida o'rni almashib qolgan. Demak yig'inini o'rni to'g'rilab qo'yamiz. 8s emas, endi 9d plus 8s. 9d minus 8s ga teng bo'lar ekan. Ana endi bularni ko'paytmasi bizda xuddi boyagi formuladan 9 ning kvadrati minus 8 ning kvadratiga teng bo'lar ekan. To'g'ridan to'g'ri hisoblab ketaman. 9 ning kvadrati bizda 81 d kvadratga teng bo'lar ekan. D kvadrat minus 8 ning kvadrati 64 s kvadratga teng bo'lar ekan. Keyingisida y minus 4, y plus 4. Bu albatta y kvadrat minus 4 ning kvadrati 16 ga teng bo'lar ekan. Keyingisida yig'inida o'rni almashtirib qolgan. To'g'ridan to'g'ri yig'inini o'rnini to'g'riladik deb hisoblab ketaman. 5y ning kvadrati 5y ning kvadrati minus 4 ning kvadrati teng 5y kvadrat 25 y kvadrat minus 16. Keyingisida 8b plus 5a. 5a minus 8b. Demak 8b plus 5a ni o'rni almashtirdik deb hisoblab, ya'ni 5a plus 8b deb yozdik hisoblab, 5a minus 8b ning demak o'sha ko'paytmasini hisoblaymiz. Ya'ni bu 5a ning kvadrati minus 8b ning kvadratiga teng bo'ladi. Ya'ni ular kvadratlarni hisoblasak 25 a kvadrat 25 a kvadrat minus 64 b kvadratga teng bo'ladi. Keyingi misolimiz ham xuddi shunday.
x kvadratning kvadrati x kvadratning ning kvadrati minus 5 ning kvadrati teng bo'lar ekan x kvadratning kvadrati x ning 4-siga minus 25 x ning 4-si minus 25 kingsi xuddi o'sha yig'inida boyagidek o'rnini almashtirib qo'ygan o'rnini to'g'riladik deb hisoblab demak hisoblab ketaman 9a ning kvadrati minus 1 kvadratning kvadrati teng bo'lar ekan 9a ning kvadrati 81 a kvadrat minus b'ning 4-si keyingi misolimiz 12 misol 10p kvadrat minus 0.3 q kvadrat ko'paytirilgan 10p kvadrat plus 0.3 q kvadrat demak bu ham xuddi o'shanday formuladan 10p kvadratning kvadrati minus 0.3 q kvadratning kvadrati teng kvadratlarga oshiradigan bo'lsak 100 100 p kvadratning kvadrati p ning 4-si minus 0.3 ning kvadrati 0.109 0.109 q'ning 4-si ga teng bo'lar ekan. Keyingi misolimizda xuddi boyagiday s ning 4-si plus d ning kvadrati o'rni almashib qolgan, o'rni to'g'riladik desak, mana to'g'rilab yozaylik. D ning kvadrati plus s ning 4-si deb yozadigan bo'lsak, yig'indini bu yoqda o'zi d ning kvadrati minus s ning 4-si turibdi. Bularni ko'paytmasa bizda teng bo'ladi. D ning kvadratining kvadrati d ning 4-si minus s ning 4-sini kvadrati, ya'ni s ning 8-siga. Kingsi uch x kvadratning kvadrati minus 1 ning kvadrati 1 ga teng 3x kvadratning kvadrati 9 x ning 4-si minus 1 ga teng bo'lar ekan kengsi 3 taqsim 4 m kub plus 1 taqsim 4 n kub xuddi shu qavsning minusi ya'ni xuddi o'sha formula yana uch taqsim to'rt m ning kubi ning kvadrati minus bir taqsim to'rt n ning kubi ning kvadrati ya'ni a kvadrat minus b kvadrat a bilan b ni o'rnida o'sha ifodalar turibdi endi shularni kvadratga oshirib hisoblaymiz 9 taqsim 16 m kubni kvadrati m ning 6-si minus 1 taqsim 16 n kubning kvadrati n ning 6-siga teng bo'lar ekan keyingi misolimizda 1.2s kvadrat minus 7a kvadrat ko'paytirilgan 1.2s kvadrat plus 7a kvadrat ya'ni a minus b a plus b kabi formulada turibdi demak
1.2 s kvadratning kvadratı minus 7 a kvadratning kvadratı teng bo'lar ekan bizda 1.2 ning kvadratı 444 s kvadratning kvadratı s ning 4-si minus 49 a'ning 4-si. Keyingisida minus y plus x o'rnini almashtiradigan bo'lsak x minus y bo'ladi. Shunchaki o'rnini almashtirib yozdim. X plus y. Bu bizda teng bo'ladi. X kvadrat minus y kvadratga. Keyingi misolimiz. Minus b minus s. B minus s. Mana bu qavsimizda ikkalasi ham minus bo'lib turibdi. Shu sababli ana shu qavsdan minusni qavsdan tashqariga chiqaraylik. Undan nima bo'ladi? B plus s ko'paytirilgan b minus s teng. B plus s'ni b minus s'ga ko'paytiradigan bo'lsak, qavs oldida faqat minus bor. B kvadrat minus s kvadratga teng bo'lar ekan. Agar qavsni ochadigan bo'lsak, buni o'rni almashib, ya'ni ishoralar o'zgarib, s kvadrat minus b kvadratga teng bo'lar ekan. Keyingisida masalan, birinchi qavsdan minusni qavsdan tashqariga chiqaradigan bo'lsak, bu ifoda bizda minus y minus x yana ko'paytirilgan y minus x teng bo'ladi bu minus y minus x ning kvadratiga. Y minus x ning kvadratiga teng bo'lar ekan. Keyingi misolimiz. Keyingi misolimizda mana bu ikkalasini o'rnini almashtirib yozamiz. Hech qanaqa minus qasini tashqariga chiqarmasdan shunchaki a minus 3xy yana a plus 3xy teng bo'lar ekan. Bularni ko'paytmasa yana formuladan a ning kvadrati minus 3xy ning kvadrati. 3xy ning kvadratiga teng, ya'ni a kvadrat minus 9 x ning kvadrati y ning kvadrati. Keyingi misolimizda xuddi boyagidek ikkinchi qavsdan minusni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Minus qavsdan chiqib ketadigan bo'lsak, birinchi qavs uning o'zi turibdi. A kub minus 7x. İkinci qavsdan minus çıkıp getdi. 12 a kub plus 7x'ga teng bo'lyapti. Teng. Ko'paytiradigan bo'lsak, minus qavs tashqarisida 12 a kubning kvadrati minus 7x'ning kvadratiga teng bo'lar ekan. Endi hisoblaydigan bo'lsak, minus qas tashqarisida turibdi 144 a ning 6-si minus 49 x ning kvadratiga teng bo'lar ekan. Agar minusni qas ochadigan bo'lsak, minus 144 a ning 6-si plus 49 x ning kvadratiga teng bo'lar ekan. Keyingi misolimizda qavslardagi ifodalar shunchaki o'rnini almashtirib yozamiz. 8 minus m kvadrat 8 plus m kvadrat. Teng.
Bunlar ko'p emas, bizda nimaga teng bo'ladi? 64 qarz kerak emas. 64 minus m ning 4-siga teng bo'ladi. Keyingi misolda ham o'rnini almashtirib yozamiz. 1 plus 6 n kvadrat 1 minus 6 n kvadrat teng bo'ladi. Bular ko'paytmasi 1 minus 36 n ning 4-siga. Keyingisida mana bu ikkita qavsning ko'paytmasi bizda x kvadrat minus 9 ga aylanadi. Ya'ni endi 2 ni ham ko'paytirib qo'yadigan bo'lsak, 2 x kvadrat minus 18 degan yechim chiqyapti. Keyingisida ham 5x oldida turibdi ko'paytma bo'lib. X plus 2 ni x minus 2 ga ko'paytirsak, formuladan x kvadrat minus 4 ga teng bo'ladi. Ana endi x 5x ni qavs ichiga ko'paytiradigan bo'lsak, 5x ning kubi minus 20x ga teng bo'ladi. Keyingisida b minusani ikkita qavs qilib yozamiz, ya'ni b plus a ko'paytirilgan b minus a yana ko'paytirilgan b minus a. Sonning kvadrati degan sonni o'zini o'zi ko'paytirish, to'g'rimi? Demak b minus a ikkita qavsga ajraladi. Endi b plus a ni b minus a ga ko'paytiradigan bo'lsak, xuddi boyagiday b kvadrat minus a kvadrat degan yechim chiqadi. Ya'ni ikkinchi qavsimiz o'zi turibdi. Endi buni ko'p qat ko'rinishda yozing degan, demak ko'paytirib ko'p qat ko'rinishda yozib qo'yishimiz kerak. B kvadratni b ko'paytiramiz. Ikkita ko'p qatni ko'paytmasi darsidan bu bizga ma'lum. Demak minus b kvadratni a ko'paytirsak, a b kvadrat minus a kvadrat b plus a'ning kubi ga teng bo'ladi. O'xshash xatlar bo'lsa chalanishtirib qo'yishimiz kerak. Menimcha o'xshash xat yo'q. Demak yechimimiz mana shu. Keyingi misolimizga o'tamiz. Birinchi turgan ikkita qavsni ko'paytiraylik. B minus 2 ni b plus 2 ga ko'paytirsak nima hosil bo'ladi? Bizga b kvadrat minus 4 hosil bo'ladi. Ikkinchi qavsimiz b kvadrat plus 4 ga teng. Endi bularni yana ko'paytiradigan bo'lsak, formuladan b ning 4-si minus 16 ga teng bo'lar ekan. Keyingisida ifodani soddalashtiring degan. Ko'paytiramiz. 0.8x ning kvadrati, ya'ni 0.164 x kvadrat minus 15 ning kvadrati 225 plus 0.136 x ning kvadrati teng 0.164 x kvadratga 0.136 x kvadrat qo'shadigan bo'lsak 1 x kvadrat bo'ladi, ya'ni x ning kvadrati minus 225 degan yechim chiqyapti. Keyingi misolimizda 2x kvadrat minus qavs ichida ikkita qavs ko'paytiradigan bo'lsak x kvadrat minus 1 ga teng bo'ladi, minus 1 ga. Ana endi qavs ochadigan bo'lsak 2x kvadrat minus x kvadrat plus 1 teng 2x kvadratni x kvadrat ayirsak x kvadrat plus 1 degan yechim chiqyapti. Endi bu misollarimizda esa ko'p qatni ko'paytma ko'rinishida yozing degan, xuddi shu qilayotgan ishimiz endi teskarisiga bajaramiz, ya'ni ko'paytma ko'rinishida yozishimiz kerak. Buning uchun shu formuladan foydalanamiz. Demak x ning 4-si minus 9, bu nimaga teng o'zi? X kvadratning
x kvadratning kvadratı minus 3'nin kvadratı keting. Ana endi bu e'tibor beradigan bo'lsak, kvadratlar ayırmasiga aylanib qoldi. Mana bunda ham kvadrat bor, bunda ham kvadrat bor. Kvadratlar ayırması biz formuladan ko'rdik. İkkita qavsga ajraydi. Ya'ni x kvadrat minus 3 x kvadrat plus 3 degan ikkita qavsga ajraydi. Mana shu ko'rinishda ko'paytmaga aylantirib qo'yish kerak. Keyingilarini to'g'ridan-to'g'ri yozib ketamiz. M'ning 8-chisi degan bu, demak M'ning 4-chisi minus A, M'ning 4-chisi plus A degan ikkita qavsga ajraydi. Keyingisida S kvadrat D kvadrat minus A kvadrat. Demak SD minus A, SD plus A degan ikkita qavsga ajraydi. Keyingisi 8 minus Y kvadrat, 8 plus Y kvadrat. Keyingisi mana endi mana bu birimizni o'zgartirib yozib qo'yaylik. 1 ning kvadrati desek ham, demak sonni 1 sonning kvadrati 1 ning o'ziga teng. Endi to'r beradigan bo'lsak, bu yerda ham kvadratlar ayirmasi hosil bo'ldi. Kvadratlar ayirmasi bizda xuddi shu formuladan bitta pluslik, bitta minuslikka teng. Ya'ni x plus 3 minus 1 x plus 3 plus 1 degan ikkita qavsga ajraydi. Endi bu qavslarni hisoblab qo'yamiz. X plus 2 x plus 4 degan ikkita qavsga ajrayapti. Keyingisi 4a minus 3'nin kvadratı minus 16. Mana shu 16'ni 4'nin kvadratı deb to'g'ridan to'g'ri shu yerga yozib qo'ying. 4'nin kvadratı deydigan bo'lsak, kvadratlar ayirmasi formulasiga tushyapti. Ya'ni 4a minus 3 minus 4, 4a minus 3 plus 4 degan ikkita qavsga ajrayapti. Buni hisoblab qo'yadigan bo'lsak, 4a minus 7 birinchi qavsimiz, ikkinchi qavsimiz 4a plus 1 degan ikkita qavsga ajraydi. Keyingisi 81 9 ning kvadrati, ya'ni 5y minus 6 minus 9 5y minus 6 plus 9 degan ikkita qavsga ajraydi. Bu teng bo'lyapti bizda 5y minus 15 5y plus 3 degan ikkita qavsga ajraydi. Keyingisi 9y kvadrat bizda 3y kvadrat, ya'ni 3y minus, endi qavsga olib yozaman chunki chorda adashib ketishimiz mumkin, 1 plus 2y plus 2y. İkinci qavsimizda 3y plus 1 plus 2y degan ikkita qavsga ajraydi. Qavslarni ochadigan bo'lsak nima bo'ladi? Demak, mana bu yerda ishorasini ikkalasini ham o'zgartirib yubor, minusga aylantiradi. 3y dan 2y tayarsak y, ya'ni y minus 1 birinchi qavsda, ikkinchi qavsda esa qavslarni ochadigan bo'lsak 3y plus 2y, bu 5y keting. 5y plus 1 degan ikkita qavsga ajrayapti. Keyingisi 2x plus y, 2x plus y minus x minus 2y, ikkinchi qavs esa 2x plus y plus 2y. Mana ikkinchi qavs.
Ting. Hani şimdi kaslarını açalımız. Kaslarını açalım bu sek. 2x plus y minus x plus plus 2y. İkinci kasımız ise 2x plus y plus x minus 2y ki ting böyle yaptı. Ting kaslar için okşuş kadar açalımız. 2x plus 2x minus x bu x ki ting. Y plus 2y bu. Plus 3y ki ting. Ting kasımız ise 2x plus x bu 3x. Y minus 2y bu. Minus y ki ting böyle yaptı. Demek bugünkü mavzumuz boyunca yeterli. Bu mavzu boyunca Usmanov toplamadaki, Mansur Usmanov toplamadaki 18. mavzu misollarını işlep müstakil demek şugurlanış mümkün. İtibarınız için rahmet.